Rasman Osimxen Galatasaray futbolchisi. Napoli hujumchisi Viktor Osimxen Turkiya chempionatiga yo'l oldi. U Galatasaray futbolchisiga aylandi. Bu haqda Istanbul jamoasi o'z sahifasi orqali ma'lum qilmoqda. Nigeriyalik striker bir mavsumlik ijara asosida Galatasaroyda harakat qiladi va ushbu muddatda klubuna 10 million yevrolik maoshini to'lab beradi. 2025-yilning yozda Osimxen boshqa jamoaga ko'chib o'tishga harakat qilib ko'radi. Shu sababli u napoliliklar bilan shartnomasini 2027-yilgacha uzaytirib, tovon pulini 75 million yevroga tushirdi. Kichcha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar. Bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney площадь Садовой 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Al-Fayha Shukurovdan so'ng Smolin transferini ham e'lon qildi. Kris Smolin ham faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettiradi. Al-Fayha Roma bilan xayrlashgan 34 yoshli himoyachi bilan 2 yillik shartnoma tuzdi. Angliyalik futbolchi faoliyati davomida Manchester United va Fulhamda harakat qilgan. Eslatib o'tamiz, mavsumni 2 mag'lubiyat bilan boshlagan Al-Fayha bungacha O'zbekiston milliy jamoasi yarim himoyachisi Otabek Shukurovni ham o'z safiga qo'shib olgandi. Ronaldo navbatdagi yirik turnirda ishtirok etadi. Cristiano Ronaldo Portugaliya terma jamoasining UEFA Millatlar Ligasi o'yinlari uchun qaydnomasiga kiritildi. Portugaliya futbol federatsiyasi Millatlar Ligasi doirasida Xorvatiya va Shotlandiyaga qarshi o'yinlarda ishtirok etadigan milliy terma jamoa futbolchilari ro'yxatini e'lon qildi. O'yinlar 5 va 8-sentyabr kunlari bo'lib o'tadi. Ro'yxatga 25 nafar futbolchi kiritilgan. Mane Benzema'ning klubiga o'tishdan bosh tortdi. Al-Ittihod prezidenti Lao Mashabi uning klubi An-Nasr hujumchisi Sadio Mane'ni sotib olishga harakat qilganini tasdiqladi. Biz An-Nasr bilan Sadio'ning transfer borasida hamma narsani kelishib oldik, biroq futbolchi keyinchalik transferdan bosh tortdi, dedi jiddaliklar prezidenti. Sherer maydonda kattalar yosh bolalarga qarshi o'ynadi. Angliyalik mashhur hujumchi va taniqli mutaxassis Alan Shearer o'zini tanqid qilgan Manchester United bosh murabbiyi Erik ten Hagga murojaat qildi. Qizillar ustozi Liverpoolga qarshi o'yin oldidan sobiq futbolchining ahmoqona tahlil o'tkazganini aytgandi. O'zining matbuot anjumanida u tahlilga rozi emasligini aytdi va uni ahmoqlik deb atadi, lekin ularning bugungi o'yiniga qarang, keyin ko'rasiz. Maydonda kattalar yosh bolalarga qarshi o'ynaganini ko'rdik, ular dahshatli edi, dedi Shearer. Suares Urugvay milliy jamoasidagi faoliyatini yakunladi. Luis Suares Urugvay milliy jamoasidagi faoliyatini yakunlaganini e'lon qildi. Inter Miami'ning 37 yoshli hujumchisi Urugvay safida 2007-yildan buyon o'ynab kelardi. Futbolchi shu vaqt ichida 142 ta o'yin o'tkazib, 69 ta gol urgan va jamoa tarixidagi eng yaxshi to'purar hisoblanadi. Suares Urugvay bilan 2011-yilga Amerika Kubogida g'olib chiqqan, 2024-yilga qit'a chempionatida esa jamoa 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Srechko Katanes Parij 2024 ishtirok etgan O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi haqida qanday fikrda? O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanes yaqinda Chempionat Asiya saytiga katta eksklyuziv intervyu berdi. Ushbu intervyu davomida bosh murabbiy Parijdagi Olimpiadada ishtirok etgan O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi haqida ham o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Biz yomon ishtirok etmadik. Nima yetishmadi degan savolga javob berish noto'g'ri. Men kimlargadir baho berishni yoqtirmayman. Fransiyada jamoa qanday holatda bo'lgandan ham xabarim yo'q. Ularning holatini bilmay turib bir nima deyish noto'g'ri. O'zbekiston terma jamoasi har bir uchrashuvda raqibdan yomon o'ynamadi. O'yin sifati bo'yicha baho beryapman. Bunday darajadagi o'yin davomida ega bo'ladigan bir ikkita xavfli vaziyatni golga aylantirish kerak, xolos. Gol urmasangiz g'alaba qozonishning iloji yo'q. Olimpiada ancha yuqori darajali musobaqa. Ayniqsa Ispaniyadagi raqib bilan bir guruhdan joy olish. Bu gapim bilan faqatgina Ispaniya terma jamoasi kuchli edi demoqchi emasman. Qolgan ikki jamoa ham raqobatbardosh edi. Men O'zbekistonda hayratga soladigan bir jihat bor. Biz o'zimizni ustunroq qo'yamiz va raqibdan kuchli bo'lishni istaymiz. Masalan, Dominikan Respublikasi o'zbeklar uchun Dominikan qandaydir futboli kuchsiz oddiy bir mamlakat, lekin Dominikan ham rivojlanmoqda va ular ham futbol o'ynashni biladi. Biz har doim o'zimizni ustunroq qo'yamiz. Kimga qarshi o'ynaymiz? Maldiv orollari, ular oson raqib deb gapirib qo'yamiz o'zimizcha. Raqib kim? Dominikan. Ularga qarshi o'ynash oson. Shunday fikrlarni har doim eshitaman. Dunyoning har bir mamlakatida futbol rivojlanmoqda. Barcha mamlakatlar terma jamoasini kuchaytirish maqsadida yuribdi. Barcha terma jamoalar yaxshi murabbiylarni taklif etmoqda va rivojlanish yo'lida tinmayapti. Biz har bir raqibni hurmat qilishimiz kerak. To'g'ri, 10-15 yil muqaddam terma jamoangiz o'sha raqib
raqibni 10-0 yoki 7-0 hisobda mag'lub etgan bo'lishi mumkin. Ammo hozir zamon o'zgardi. Ikkinchi saralash bosqichida ham hech kim osonlikcha mag'lub etilgani yo'q. 7-0, 8-0 kabi yirik hisoblar qayd etilmadi, dedi Katanets.